Hozir juda ham qiyin, sababi bizga hozir faqat g'alaba kerak. Bizga yangi murabbiy kelgan va yangi murabbiyning taktikasi bo'yicha hozir shug'ullanyapmiz. Yangi murabbiyning taktikasini singdirish juda ham og'ir bo'ladi, mana hozir ko'rib turganingizdek. Nima qilyapsizlar? To'g'ri mashq qilinglar, sizlar futbolist emassizlar. G'alaba qozonishga harakat qilamiz va o'ylaymanki, sizlarning ishonchingizni oqlaymiz.